Assalomu alaykum, aynalar. Mana bu ishimizni tugatdik. Kam qoldi, baho berasizlar. Internetga qo'yamiz, xudo xohlasa, portlatamiz internetni. Bilan xizmat bo'lsa, xizmatlar bo'lsa, marhamat. Nomerni ham qo'yamiz. Xizmatdamiz inshaalloh. Mana endi ko'rsataman endi. Qanaqa mana baho beringizlar, inshaalloh mana aynalar ishlayapti. Mana shu yerda bahosi dam olib ko'rsataman. Ha. Katta bu o'tiradigan joy, короче. Ikki etajda, mana pastida ham o'tiradi, kunduz kuni faqat летний narsa, летний. Mana ustiga kelayotgan bo'lsa, usti ham bor. Ustida nima bo'ladi? Kunduz kuni emas, oqshom o'tirasan. Oqshom ustida ustolni qo'yib qo'yib, haligi o'tiradilar-da, bir rahatlayib, toza havoda. Shu tumbalar qolgan endi, tumba beton tumbalarni ham mana yangi stilda qilib turib nima qildik? Sinkafon bilan berkitdik. Qana, baho beringizlar, qanday bo'pti? Usta akalarimiz ham o'zi yirtilib ketmagan. Bir qo'l ko'tarib qo'yingizlar, ey. Ko'tarildi. Bir qo'l ko'tarib qo'yingizlar axir. Nima недовольны ishlamangizlar axir.